Uf. Hey, nima bo'ldi? Kep qoldim-a? Qatan bilay, men admini telefon qilsam, hozir konsertamiz deydi, kutib o'tiribman. O'zi aytganmisan o'sha Jasur Mamlonov? Ha, telefon qilganmi? Ana-da, u joramizga va'da berib qo'yganmiz. Va'dasida turar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Jasur Mamlonov aytganmi deylar? Boshqa odammi bu? Ha? Mana manda. Boshqacha. Televizorda umuman boshqacha ko'rinardi-yu. Ha, kasal bo'lib qoldim. Qani bitta qo'shiq aytib beringchi. Qaysini? Jaylandimmi? Ha? Mayin, mayin, mayin. Yog'ib kelsin yog'inlar jaylan. Ko'nglim mana, sevgim mana, paylon. Aka, chekiga o'tingda gap bor. Amani haqqim kim beradi? Ha, haqqingizni hozir o'zim berib yuboraman. Yuring. Nima qilyapsiz? Ha, yuring dedim. Ana, seni haqqing. Yo'q, endi nima qilamiz? Yur. Konsertga borib olib kelamiz. O'sha yerda olib chiqib ketamiz. Ha, hammani oldi shunda olib chiqib ketamiz. Ketdi, yur bo'lmasam. Bugun baxt to'la o'yin. O'ylanding yura yura. Endi yoningda yoring. Bo'ydoqlik xayr jura. Atrof to'la sanamlar. Vaqt ko'zlar qolar kuya. Endi yoningda yoring. Bo'ydoqlik xayr jura. Jura jura, jura jura, bo'ydoqlik xayr jura. Jura jura, jura jura, bo'ydoqlik xayr jura. Eh jura jura, jura jura, bo'ydoqlik xayr jura. Eh jura jura, jura jura, bugun sen kuyov jura. Asablaring buzmaysan. Qiz qidirib kezmaysan. Bo'ydoqlik xayr jura. Qizlarga gap otish yo'q. Tunda uyga qaytish yo'q. Ko'cha kuyda daydish yo'q. Bo'ydoqlik xayr jura. Hey! Jura jura. Jura jura, bo'ydoqlik xayr jura. Jura jura, jura jura, bo'ydoqlik xayr jura. Eh jura jura, jura jura, bo'ydoqlik xayr jura. Eh jura jura, jura jura, bugun sen kuyov jura. Qandaysan? Bu masani muxlisingman. 5000 beraman bitta qo'shiqini aytay. E, besh oling aka. Chiqing. Ha, chiqing, chiqing, chiqing. Qani, ketdik. Hey! E? Jasur. Ayt. Jura jura. Jura jura, bo'ydoqlik xayr jura.
Jura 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 boydoqlik xayr jura Hey jura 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 boydoqlik xayr jura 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 boydoqlik xayr jura Eh jura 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 boydoqlik xayr jura Shahzod! Bu jura! Nima? Choyxonaga. Choyxonaga? Bu yoqqa o'ting. Hech qanaqa choyxonaga bormaydilar. O'zingni bor. O'zinglar boraveringlar. Nimacha bu? Xotin. Yomonaga tushibdi-yu. Jon qoldi. Bo'ydoqlik bilan haylashdi-da. Sen qachon uylanasan? Bir oyda. Bo'pti bo'lsin. Ha, haylashsa. Salomamga o'xshab chiqolmay yana bo'pti. Ben bugün okşayken bombayım ben, tohtu!